Assalomu alaykum hurmatli asalarichilar. Mana bugun 2026-yil 25-mart sanasi. Mana Xudoga shukr biz kutgan kunlar yetib keldi. Men nima demoqchiman? Hozirgi kunda mana havo harorati 25-27 gradus atrofida siyapti. Gilos, mana olcha daraxtlari rosa gulladi. Havo yaxshi issiqligini hisobiga bu daraxtlardan yaxshigina shira ajralyapti. Arilar shunaqa zavq bilan ishlayapti. Mana juda aktiv ishlayapti arilar. Mana ventilyatsiya qilishni boshladi, chunki oilaga shira kelyapti. Mana litoylarni kengaytiramiz. Har yili bodom, o'rik gulida bunaqa shira kelishi kuzatilardi. Bu yil o'rik bodom gullagan vaqtda ozgina havo pastroq kelib, arilar o'rik bilan bodomdan shira olib kela olmadi. Gulchan keldi-yu, lekin shira kelmadi. Hozirgi kunda mana bugunga kelib mana juda zo'r gulladi. Bu olcha daraxtimiz. Arilar juda zo'r ishlayapti. Endi hozir paytda qilinadigan ish hamma uchun favqulodda tezlik bilan bajarish kerak. Hamma oilalarga kerakli ramkalarni qo'shish kerak. Bitta yarimta oshiqchasi bilan bo'lsa ham, arilar bu shirani kerakli joy bo'lmasa, siqtira olmay qoladi, to'g'risi gap. Ko'proq ramka bo'lsa, gulchangni bosadi, asal shirani bosadi. Tuxumni ham juda jadal tezlikda qo'yib tashlaydi hozirgi vaqtda. Shuning uchun men ham bugun 1-2 soat bo'lib qoldi, boshladim. 90% oilaga ramka qo'shyapman. Sizlarga ham tavsiya, vaqt o'tkazmasdan kerakli ramkalarni qo'shib, oilani kengaytirib qo'yinglar. Mana ishlashni qaranglar, bu jonivorlarning ishlashini. Uchib kirishidan bilsa bo'ladi, shira kelayotganini. Mana arilar juda ham tezlik bilan ichkariga kirib ketyapti. Mana ventilyatsiya qilyapti. Demak, oilaga yaxshigina shira kelib turibdi. Bu fursatdan foydalanish kerak, o'tkazmasdan. Hozir mana bir ikkita oilalarda ramka qo'shayotganimni ham ko'rsatib o'taman. Mana hurmatli asalarichilar, mana ramkalarni tepalariga ham ishirib, arilar mana arilarning harakatidan ham sezsa bo'ladi, juda ham serharakat bo'lib qoldi. Chunki tashqarida shira kelib turibdi, arilar zavq-shavq bilan ishlayapti. Mana sushimizni olamiz, hozir mana o'rta qismiga qo'yib qo'ya qolamiz. Chekkaga qo'ysak, to'liq karmoga qo'yadi arilar. Shirani bosib yuboradi, o'shaning uchun biz o'rta qismiga qo'yadigan bo'lsak, bunga tuxum ham qo'yishi mumkin. Mana o'rta qismiga qo'ydim. Bu ari sovqotib qoladi, unaqa degan narsa yo'q. Hozirgi kunda havo juda ham issiq. Arilar rasplodni isitishga qiynalmaydi. Shira ko'p. Sush ramkalar tugab qoldi. Mana ichkariga kirib sush ramka olib chiqib olishim kerak. Mana ichkarida, mana salqin uyda sush ramkalar turibdi. Endi bulardan keragicha olib chiqib ketib, arilarga tasratib qo'yib tashlaymiz. Mana bu yerda mana 2026-yilga matkalarni belgilash rangi mana oq rang ekan. Marker olib kelib qo'ydim. Mana o'nari chiqarish uchun mesijkalar olib kelib qo'ydim. Vashinalar, yangi yashillarni ko'rpasi, mana nukleus ramkalari, shu ustaxona desa ham bo'ladi, omborxona, hamma ishqilib shunaqa. Mana hurmatli asalarichilar, arilarimiz o'rtacha 5-6 ramka, 7-8 ramkaga chiqqani ham bor. Mana 6 ramkali oilamiz eng oxirgi ramkasida ham ari to'la. Mana shiralarni olib kelishni boshladi arilar. Oilamizda mana yaqinda qo'shilgan sush ramka, mana asosiy qismiga mana urib qo'yib, mana lichinka bo'lib qolibdi. Bu oilaga bitta sush beraveramiz bemalol. Mana sushlarimiz bu yerda turibdi. Ozgina ovqatlari ham bor ekan. Bu sushimizni
Shu o'rta qismiga qo'yaveramiz bemalol. Hech qanday bir shamollab qoladi degan narsa yo'q. Havo harorati juda ham issiq. Mana hamma ramkada to'liq urug'. Mana shu o'rta qismiga qo'yamiz. Mana keyingi oylamiz karnika zinger. Bu oylamiz ham mana 5 ramkada o'tirgan ekan. Bunga ham hozir bitta ramkani qo'yamiz. Mana yangi shiralar mana shu tepa qismiga yaxshigina olib kelishyapti ekan. Mana gulchang to'la. Mana oxirgi ramkada ham yopiq rasplot oyli tiqilib qo'ygan. Ha, ramkalarni qo'yishda hozirgi holatda ikkita narsaga ahamiyat berish kerak. Agar siz oilani tezroq tuxum qo'yib, tezroq kengayishini xohlasangiz, sush qo'yganingiz ma'qul. Agar ko'proq ramkalarni ham yangilab olaman desangiz, hozirgi vaqtda mashina qo'yilsa ham arilar bemalol to'qiydi. 2 kun 3 kunda to'qib, bemalol tuxum qo'yishga kuchi yetadi hozirgi vaqtda. Mashinaga ham. Bu oilamiz ham 5 ramka ekan, bunga ham bitta qo'shaveramiz bemalol. Hurmatli asalarichilar, mana endigi sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan oilam o'tgan yilgi eng zo'r oilalarimdan biri. Mana bu yilgi holatda ham 1 2 3 4 5 6 8 ramkada o'tiribdi. Bu oiladan naslli erkak-arilar chiqarish maqsadida mana truten sush qo'yilgan edi 14-mart kuni. Hozir ochib ko'ramiz. Lichinkalarda ustini yopdimikan, yo'qmikan tekshirib ko'ramiz. Mana oila juda ham zich. Bemalol ikkitagacha mashina sush qo'shish mumkin. Mashina qo'shsa ham to'qiydi.